Mana 4da turganman vaqtli, ovqatlarni qilib, mana sho'rvalar qilib. Shunaqami? Mehmon kelsa hamma yoqni tozalab, yaraqlatib, sharoit qilib, yaxtakidan qilib, hamma yoqni bir kundan kuchukdek tozalaysizlarmi sizlar ham? Tomlargacha yig'ishtirishdi, ikkinchi xonani ham yig'ishtirishdi-da. Kim? Sizda kim bo'lardi? Agar manga katta vazifa topshirilgan. Mana bunday qichang ko'ryapsizlarmi? O'shanga qarab turishim kerak. Endi Omina, sanga vazifa. Turasanda, yerga idishani, bakallarni qo'yib chiqasan, xo'pmi? Bunday qarasam, san yotibsan ekan faqat. Dumalab. Qilasanmi? Depression. Lorish ham charchatadi odamni. Bugun tikish xonamizga joy qildik, chunki konditsioneri bor. Yoqdagina turib o'tiramiz Wi-Fi'da narsalar, qarindoshlar kelishadi, uni ham qo'yib boraman. Ertaga Challatiga boraman.